Təhlil nəticələri cüdə yaman çıxdı. Dədəngiz Alzheimer kəsəlliyi keçəlingən. Keçirəsiz. Keyin yoniga olib cho'ntagimga uch tursum solib kim boradi bozorga olib sizdan keyin ayting dadajon xato qilsam tergaydi kimlar yutug'im uchun xohlaydi kimlar quvonadi maqtaydi kimlar Sizden kim ayting dadajon Ayting dadajon Ayting dadajon Ayting dadajon Dadajon Qadınların eşigin poylar Yüreğimge kuyular konlar Kimge olup kilaman tonlar Sizden ki ayting dadajon Otamdan Xavotirdaman Bundan xavotir olmayın Bizni nazoratimiz ostida bo'ladi Qanday sinovlardan qochaman Kimge arzim to'kib sochaman Ayting kimge bag'rim Açaman sizden kim dadajon Ey dadajon Ayting dadajon Dadajonim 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 Dadajon Dadajanım, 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 dadajan. Dualarisiz qandoq qilaman, doim nedir kamdek bilaman. Sözlang sözis quloq solaman, sizdan keyin ayting dadajan. Qulashi ham mumkinmi tog'lar Meva bermay qo'yadi bog'lar Onam ham yuzidagi dog'lar Sizdan keyin ayting dadajon Qanday sinovlardan qochaman Kimga arzim to'kib sochaman Ayting kimga bag'rim Açaman sizden kim dadajon Ey dadajon Ayting dadajon Dadajonim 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 Dadajon Dadajonim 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 Dadajon degani 100 dan ortiq ustoz demakdir. Maqsadim otamning ko'zlaridagi menga bo'lgan ishonch va g'ururni ko'rish.